o'ttizinchi noyabr kuni prezident shavkat mirziyoyev yerlarni auksion orqali sotishni soddalashtirishga oid takliflar taqdimoti bilan tanishdi rivojlangan mamlakatlarda yer eng yaxshi mulk va biznes asosi so'nggi yillarda yurtimizda ham bu sohada shaffoflik va raqobat ta'minlandi natijada yer bozor aktiviga aylanmoqda shu maqsadda 2021 yil 15 noyabrda qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yer uchastkalarini xususiylashtirish to'g'risidagi qonun qabul qilindi bu qonun talablari vazirlar mahkamasining joriy yil 14 fevraldagi qarori bilan izchil yo'lga qo'yildi o'tgan vaqt davomida ya'ni ikki ming yigirma ikkinchi yil fevral oktyabr oylarida tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyati uchun yer elektron axborot tizimi orqali qirq sakkiz mingta yer uchastkasi auksion savdolariga chiqarildi yuridik va jismoniy shaxslar foydalanib kelayotgan besh mingga yaqin yer uchastkasini xususiylashtirish bo'yicha ijobiy xulosa berildi shu bilan birga amaldagi ishlar tahlili bu tizimda ayrim kamchiliklar borligini ko'rsatdi masalan auksionga chiqarish taklif etilgan o'n ikki mingtadan ziyod uchastka qishloq xo'jaligi yerlarida yoki muhofaza hududida joylashganligi aniqlangan bo'sh yer uchastkalari yer elektron axborot tizimiga faqat qurilish bo'limlari tomonidan kiritilayotgani sababli hamma bo'sh yerlarni topish jarayoni to'liq qamrab olinmayapti shu bois bu ishlarni hududiy qurilish bo'linmalari va kadastr organlari birgalikda amalga oshirishi taklif etilmoqda amaliyotda qiyinchilik tug'dirayotgan yana bir muammo yerlarni auksionga chiqarish bosqichlari ko'pligi hozirgi kunda bu o'n uchta bosqichdan iborat bo'lib ijara huquqi bilan yer olishda qirq sakkiz ish kuni mulk huquqida yetmish to'rt ish kunigacha vaqt ketmoqda shu bois yerni auksionga chiqarish bosqichlarini a tushirib muddatlarni tegishlicha o'n olti va yigirma ikki ish kunigacha qisqartirish mumkinligi aytildi ayrim shaharchilarning bosh rejasi yo'qligi ham jarayonni sekinlashtirmoqda shuning uchun bunday joylarda yerlarni hududiy arxitektura va shaharsozlik kengashi bilan kelishilgan holda master reja asosida auksionga chiqarish taklifi bildirildi kichik sanoat zonalarining hududi esa aniq shu bois ulardagi yerlarni bosh rejada nazarda tutilgan lotlarga muvofiq sodda tartibda tadbirkorlarga berish zarurligi ta'kidlandi aholi o'zi foydalanib kelayotgan yerlarni xususiylashtirish mumkinligi yaxshi imkoniyat hozirda buning to'lovi yer solig'ining yigirma baravari miqdorida prezident tadbirkorlar bilan ochiq muloqotda bergan ko'rsatmalarga muvofiq bu qiymat toshkent va nukus shaharlari hamda viloyat markazlarida yer solig'ining o'n baravari boshqa hududlarda besh baravari miqdorida belgilanmoqda davlat rahbari taklif etilgan chora tadbirlarni ma'qullab aholi va tadbirkorlarga yengillik yaratish yerlardan samarali foydalanishni tashkil etish bo'yicha qo'shimcha topshiriqlar berdi